Jizzaxda poyezd relsidan chiqib ketdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga ko'ra, hodisaga yuk mashinasi bilan to'qnashuv sabab bo'lgan ekan. Ma'lum qilinishicha, yuk mashinasi haydovchisi jarohat olib shifoxonaga yotqizilgan. Jizzaxlik muxbirimiz Yorqin Sodiqov ham voqea joyiga borib, holatni o'rganishga harakat qildi. Uning xabar berishicha, hodisa oqibatlarini bartaraf etish ishlari davom etmoqda. Holat yuzasidan Sharof Rashidov tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilyapti. Hodisa Jizzax erkin iqtisodiy zonasi hududida sodir bo'lgan. 55 ta bo'sh vagon bilan harakatlanib kelayotgan teplovozning yo'ldan chiqib ketishiga, uning yo'lini kesib o'tgan sement ortilgan shakman rusumli yuk mashinasi bilan to'qnashuvi yetarli bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, tungi soat 12:05 da chakman rusumli sement tashishga mo'ljallangan yuk mashinasining haydovchisi svetofor va boshqa ogohlantiruvchi yo'l belgilariga amal qilmay temir yo'lga kirib kelgan. Bu vaqtda Jizzax 2 Chamanzor bekatlarining 3550-kilometrida Zafarobod tumaniga harakatlanayotgan teplovoz 55 ta vagon bilan yuk avtomobilini urib yuborgan. Vagonlar bo'sh, maksimal 60 km tezlikka ruxsat berilgan hududda 50 km tezlikda harakatlanayotgan bo'lsa-da, masofa yaqinligi sabab tormoz ham foyda bermagan. Oqibatda ushbu ayanchli hodisa yuzaga kelgan. Yuk mashinasining kabina va tirkama qismi ajralib ketgan. Kabina temir yo'ldan chiqib ketgan teplovozning ostida majaqlangan. 50 tonna sement ortilgan tirkama boshqa vagonlar harakati bilan taxminan 100 metr nariga surilib borgan. Temir yo'lda kechikmasini o'zingiz ko'rib turibsiz. Temir yaqinlashish belgilari, stop belgisi, poyezd yaqinlashayotgan bildiradigan qizil svetoforlar, undan tashqari ichki ishlar xodimlari bilan temir yo'l xodimlarining tashabbuslari bilan birgalikda o'rnatilgan yonib o'chuvchi mayoqlar o'rnatilgan. Yuk mashinasi haydovchisi olishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar, uni ogohlantiruvchi ma'lumotlar hammasi o'z holida soz ishlab turgan bo'lgan. Lekin shunga qaramasdan yuk mashinasi haydovchisi o'zining qoidabuzarligi, e'tiborsizligi oqibatida transport yo'l transport hodisasini vujudga keltirgan. Temir yo'lga hech qanday ziyon yetmagan yo'l qismiga. Hodisa sodir bo'lganda voqea joyiga qutqaruv xizmatlari yetib kelgan va zarur choralarni ko'rgan. Bugun kech soat taxminan 00:25larda Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi navbatchilik qismiga Sharof Rashidov tumani hududida yuk avtomobili hamda teplovoz ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Ushbu xabar yuzasidan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruv otryadi xodimlari zudlik bilan voqea joyiga yetib borishdi. Ushbu voqea joyiga yetib borib holat o'rganilganda yuk avtomobili haydovchisi tan jarohati olganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu kuzatilgan hodisa oqibatida insonlarning guruhli tan jarohati olish holatlari hamda yong'in hodisasi kuzatilmagan. Teplovoz mashinisti, uning yordamchisi va yuk mashinasi haydovchisi hodisa natijasida Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialiga olib borilgan. Teplovozda bo'lgan 2 fuqaro jiddiy jarohat olmaganligi sabab zarur tibbiy yordamdan so'ng ularga javob berilgan. Yuk mashinasi haydovchisi neyroxirurgiya bo'limida davolanmoqda. Bemor kelgan paytdagi ahvoli klinik og'ir bo'lganligi uchun jonlantirish bo'limiga yotqizildi. Hozirgi paytda bemor ko'rsatilgan yordamlarga dan so'ng ahvoli stabil, gemodinamikasi bemorning umumiy ahvoli hozir bir xilda, davom muolajalarini olmoqda. Yaxshiki hodisa oqibatida hech kim halok bo'lmadi. Eshitilayotgan bo'lsa, yuk mashinasidan hali ham gaz sizib chiqmoqda. Portlash hodisasi kuzatilmagani ham bir omaddir balki. Yo'l harakatlariga to'liq amal qilish bu kabi hodisalarning oldini olishga xizmat qiladi. Yorqin Sodiqov, Jo'rabek Usarov, Jizzax, Yoshlar.